Assalomu alaykum, akalar, opalar, ukalar, singillar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Mana bitta akamiz umra ziyoratiga ketyapti turgan ekan. Xudo xohlasa, ziyoratlaringiz, aka, qabul bo'lsin. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar, charchamayapsizlarmi? Bardam, baquvvat, yaxshi dam olib turibsizlarmi? Hammanglarga Alloh Shu xizmatdoshlariga o'ynagan ketishiga. Hammanglarga Alloh quvvat bersin, doimo ishlarga omad, ishlardan ko'tarilib chiqsin. Ishlari o'ngidan kelsin. Yomon yo'llardan doimo saqlasin. Doimo ishlarga omad, quvvat, madad bersin. Akamiz umra safariga yo'lga chiqishibdi. Yo'lamada birga birga ketyapmiz, xudo xohlasa. Endi ozmi, ko'pmi, shu manzilgacha bo'lmasa ham, sal beriroqqacha birga birga ketyapmiz, xudo xohlasa. Duo qilib akani.